2026 yilda qanaqa yangiliklarimiz bor? Yangiliklarimizni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, 2026-yilgi yangiliklarimiz ko'p, Sardorbek. Bitta bitta ko'rsatib beringchi bizga. Mana, Durplastr mahsulotidan yangi chiqqan yangi образец imiz. Xudo xohlasa, 2026-yilda trendga chiqadigan narsalardan bittasi. U tomonda mana легендарный o'zimizni artli travertinimiz. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Endi mana shuni, Sardorbek. Ikkinchi versiyasi mana. Qora Ikkinchi versiyasi bu? Mana, ha. Скромный versiya. Bu o'zimizni mana kartamera. Kartamera. Блеск ini bitta ko'rsatib bering. Bu hali полировка da turibdi. Lak urilmaganmi hali? Lak urilmagan. Bo'ldi. Mana yana bitta yangiligimiz. Plasterli, tegasi ko'p joylarga sepilib turgan variant bu. Milano bu. Zo'r chiqadi, xudo xohlasa. Ha, вообще zo'r chiqadi, xudo xohlasa. Yangiliklar zo'r, xudo xohlasa. Mana bu tortiladigan versiyasi. Mayda toshli. Buni o'zi effektini ko'rishingiz mumkin. Xudo xohlasa, kimga fasad bo'yicha shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringizni sifatli, zamonaviy qilib bitirib beramiz.